Assalomu alaykum, Farg'ona shahar suv ta'minoti. Assalomu alaykum. Qodir 76 nima bo'lyapti aka? Qatsin. Families. Telefoningiz. Xo'p. Murojaatingiz qabul qilindi. Hozir xodimlarimiz borib, sizga qo'ng'iroq qilishadi, avariyani bartaraf etamiz. Xo'p, sog' bo'ling. Murojaat kelib tushdi, TV-ga chiqinglar. Xo'p. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Mana bizga murojaat kelib tushdi. Hozir borib, shuni fuqarolar bilan xushmuomalalikda vazifani bajarasizlar. Qullaringdan qulpapoqni yechmasdan, gegini rioya qilib ishlab kelasizlar. Tungi kechasi hozir ehtiyot bo'lasizlar. Xo'p bo'ladi.